Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz yangi o'yinimizga start beramiz. Bu o'yinimizda biletimizning narxi 3000 rubl, bilet soni 8630 ta. 5 ta bilet olganga bitta, 10 ta bilet olganga 3 ta qo'shib beriladi. Bir kishiga maksimum 20 ta bilet sotib olish mumkin. Do'stlar, bu o'yinimizga qo'yilgan prizlarimiz 5,5 million rublni konvertlarga bo'lib-bo'lib qo'ydik. 50 dona 100 ming rubllik, 50 dona 10 ming rubllik. Undan tashqari 4 ta mashina Mercedes Gelandewagen AMG 2020-yil. 3 ta Toyota Camry, do'stlar, 20-yil, 21-yil, 22-yil. Mashinalar o'rniga pul ham beriladi agar pullamoqchi bo'lsangiz. Camrylarga har biriga 2 million rubldan beriladi. Mercedes Gelandewagenga 13 million rubl beriladi. Bu prizlarimizdan tashqari boshida sotilgan 500 ta biletlar uchun отдельный sovg'alar bor. Sovg'alarimiz 10 ta 10 ming rubllik, 20 ta подарочный bilet va Ilhomjon Pardayev prizi. Do'stlar, 500 talik o'yinimiz shartlari oddiygina. Mana shu o'yinga hozirdan bilet olsangiz, biz boshida sotilgan 500 ta biletlar orasida o'yin o'tkazib, o'z sovg'alarimizni topshiramiz. 500 talikda qatnashgan biletlar katta o'yinda ham qatnashadi. Eslatib o'taman, do'stlar, bilet narxi 3000 rubl, bilet soni 8630 ta. Bilet xarid qilish uchun Telegram yoki WhatsAppga yozasiz. +7 929 512 45 45 nomer saqlanib qilsangiz, WhatsApp, Telegram, Imo bor. Yozing, karta nomerlari tashlab beradi. Kartalarimiz Rossiyadan, O'zbekistondan, Tojikistondan kartalar qo'yilgan. O'yinimiz Moskvada, akalar, biz Moskvadamiz. Lekin siz xohlagan davlatdan o'yinga qatnashsangiz bo'ladi. Mashina yutib olib, mashina olmoqchi bo'lsangiz, Moskvaga kelasiz. Pulini olmoqchi bo'lsangiz, kelishingiz ham shart emas. Vatanga pulingizni jo'natib ham beramiz. Faqat 1% bank haqi o'sha sizning priz pulingizdan to'lanadi. Shu bo'ladigan o'yinimizda hammaga omad, do'stlar.